Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Hamma sog' salomat yuribsizlarmi? Mana men Xudoga behisob shukr yuribmanki, mana Shohjahonga dokument topshirdim. Shu dokumentlarim keldi. Oktyabr oyi biz dokument topshirganmiz. Shuni turli dogovorlar kelgan. Xudo xolasa o'sha hammasini qo'l qo'yib jo'nataverdik. Hech nima yo'q. Shohjahonga biz dokument topshirdik. Bu ikkinchi marta dokument topshirishimiz. Avval ham dokument topshirib Litva davlatiga ketganmiz. Bu safar ham mana Xudoga shukr keldi. Dokumentlarimiz yomon bas. Endi Xudo xolasa mana turli dogovorimiz haqiqatan keldi. Mana Xudo xolasa mana hamma yog'i dokument oldi. Uni adres hammasi joyida mana. 11 ta varaq. Endi ko'pchilik nima qiladi? Qancha bo'ladi turli dogovor, necha varaq bo'ladi deyishi mumkin. Albatta Shohjahonga avval ham dokument topshirganmiz, badvat qilmagan. Mana chiqamiz, turli dogovor qo'limizda. Mana gaplashib nima qilib topshirsanglar bo'ladi. Biz topshirdik, mana inshaalloh keldi. Mana 2 oylar уже qanday 2 oyda уже turli dogovorlarimiz qo'lga olib, inshaalloh